Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Andijon Soy qush bozoridamiz. Qush ishqibozlari uchun qushlarga ketadigan nimaiki kerak bo'ladigan aksessuarlarni hozir Hoji akam oldiga keldik. Bir qator narx-navolarni bir qator so'rab o'tamiz. Qushlarga ketadigan vitaminlar turi bor ekan bu yerda. Hoji akam, vitaminlar narxlari necha pul? 20 ming so'm. 20 ming so'm. Mevali. Bu 30 ming so'm. Ha? Molasi 15 ming so'm. 15 ming so'm. Ana mola 10 ming bo'lsa kerak a bular. Bular kattalar ekan, namangan bular 15 ming. 15 ming so'm. Ha. Katta yog'ochmi? Nechta? Mana akib ko'raman buni. Bu plastmassalar nechi bu? 15 ming. Molasi suvga bular donga. Donga. Onalarchi buni? Bular quyonlar. Quyonlar. Bu kiloska 20. 20 ming so'm mana. Bular suvga. 15 ming. Ha. 3 ming, 5 ming. 3 ming, 5 ming mana. Hoji akamda hamma aksessuar bor ekan. 35 40. Mana haligi pitiga, kana pitlarga mana dorilar. Hamma bor ekan mana. Donlar. Mevali donlar. Chiqil. Savaga ham bor, Kanareykalar ham bor mana. Hamma turidan bor ekan mana. Va vitaminlar. Bu qushlar uchun basen cho'miladigan. Yangi boshlayotgan, eski bahayotganlar o'zi biladi, qaysilarni nimaga ishlatishni. Yangi bahayotganlar uchun bir qator aytib o'tib ketyapmiz mana. Suv idish, don idish. Bu qushlarni iniga qo'yadigan o'zini maxsus narsalar, endi qushlar yegisi kelganda yeb turadi. Baliq mana kapsionli baliqlar, ha. Mana idishlar. Mo'lar nechi pul narxlari mo'larni? 2 mingdan. 2 ming so'mdan oladichi qimmatroq bo'lsa kerak. Tezlatar qildiradi. Bolalarchi bu nimalar? Qanday ekan tuxum qo'yadiganlar? Tuxum qo'yadigan. 10 mingdan. Multivitaminlar, chiqonlar bor. Bu idishlar nechi pul suv idishlar? 4 ming so'm, 5 ming. Hoji aka o'tgan safar o inlarni oluvdik, obzor qiluvdik. Endi u tomonda ham siz aytib berasizmi mana illar narx-navolarni tushuntirib? Mana uje. Buni o'zingizlar yasaysizlar-a? O'zlari yasaydi mana. O'tgan safargi obzorini qo'yganmiz, alohida obzor qilib qo'yganmiz mana. Bularni yig'ib, terib olib qo'ysa ham bo'laveradi bular. Qushlarga qanaqa turiga bo'lsa, hamma qushga bor ekan, hatto kaptarlarga ham gnezdolar bor. Bular narxi nechi pul? Ha? Mana u ana ixcham yasab qo'yib, ya qo'lingiz dard ko'rmasin umuman. Qo'y. 25 ming so'm bu? Ixcham. Qaranglar, mana tayyor mana instruktorlari ham bor ekan, o'zi rasmlar, ha, anaqa o'rgatib bemalol uyda yasab, yana buzib yig'ib olib qo'ya olasizlar ekan kerak. Ha. Xo'p qo'yilaveradi. Har tomonlama o'ylangan. Gap yo'q, gap yo'q. Qo'y. 50 ming so'm. Ha? Bular neralushkalar, ketaveradi. 80 ming so'm ekan bu. Mana qushlarni o rasm nimalarini chiqarib qo'y. Endi keyin yana bitta savol manaqa. O'zini nimalarni ham yozib ham bera olasizlarmi? Nima yozish kerak bo'lsa, yozib zakazga qarab yasab berilaverar ekan mana. Ism nima bo'lsa yozib berilaverar ekan mana. 35 ming so'mdan. Keto.
Bular voy, bular necha pul dedingiz bularni? 200 ming so'm kamida qilib beramiz. 200 ming so'm. Mo kaptariga. Hozir oxiri 45 mingga beramiz, o'qtirga. Ha, Ne sotyapmiz? Buni 40 ga beramiz. 40 ga. Bu yig'ilmaydi, mana shunday qo'yiladi, yig'ib qo'yiladi. Mana yig'ib mana tayyor, yasashni ham ko'rsatib qo'yib o'zimizni mo Chiroyli qilib chiqargan. mana bir qator narx-navolarni bilib o'tdik. Akamizga qoyil, qo'lingiz dard ko'rmasin. Mana yasab chiroyli qilib yasaganinglarga qo'linglar dard ko'rmasin. Bu sizlarda mana qafaslar ham bor. Mana shu qafaslarda har xilidan bor ekan. Narx-navolarni endi tezroq olib o'tib ketamiz. Mana bular necha bu? Ha, keladi, zavodskiy. Mashina keladi, korobkalar keladi, korobkalar har xil yozilgan razmeri. Ha. Aniq yozilgan. Bular 130 ming so'm. 85 ming 85 ming so'm. so'm ekan. Bular grizzolar qo'yib chiroyli qilib beramiz. 100 ming so'mdan. Katta kichigiga qarab narxlar o'zgaraveradi. 75 ming so'm. 70 tillaligi. Mashina boshqa varianti bor. Oddiy 50. Uncha arzonroq ekanda. Mo kattalari-chi, katta qafaslar. 1.8 ming. Bunisi 2 million. Chi qalin ekan, materiali qalinroq ekan. Bular-chi, bular 2,5 million so'm. Bular ham qalin listlar anaqada bu setkada bo'lgan ekan, bular. O, tayyor ham sizdanmi bular? U boshqa odamdan ekan. Buni arzonroq varianti ham bormi bittalik? Qani. Eng arzoni 40 ming. 40 ming so'm. Hozir ha? boshqarib grizzo qo'yiladi. Mo'lada grizzo qo'yilgan joyi bor. Arzonroq variant. Telefon nomeringiz necha endi? Aka? 90lik 625 19 69. Aloqaga chiqaverasizlar, pochtadan qilib bera oladi. Aka, qo'lingiz dard ko'rmasin. Doim sog' salomat bo'linglar. Boringlarga shukr, hammanglar sog' salomat bo'linglar. Savdolar bo'lyapti, Qush bozorlar, Kanariyka bozor, Qo'ti bozor, hammasi mana shu yerda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.